Uy sotib olish hayotingizdagi eng katta qarorlardan biri. Buni professionallar bilan birga qiling. Professional realtor siz olayotgan uyni narxini sun'iy ravishda oshdimi, oshmaganligini bilib, bozor narxida olib berishga yordam beradi. Ikkinchisi, sizga mos kelgan variantlarni ko'rsatadi va vaqtingizni ekonom qiladi. Uchinchisi eng muhim, siz olayotgan uyda dokumentlarni tekshirib, dokument ishlarida sizga yordam beradi. To'rtinchisi, ko'p hollarda uyni arzonroq olib berishga yordam beradi, ya'ni savdolashib beradi. Beshinchisi, siz xavfsiz uy sotib olasiz, ya'ni muammosiz uy xarid qilasiz. Shunaqa foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.